Siz bitta masjidni bino qilishlikka hissa qo'shdingizmi? Bitta kambag'alni ham ko'nglini ko'tarib qo'ying. Bitta yetimni boshini ham silab qo'ying. Ertaga kambag'al onasini dorisiga pul topolmayotgan, yegani go'shtini, nonini topolmayotgan bir go'dak kelib, bu naqshlarga qarab, bunga men onamga qancha dori olishim mumkin edi demasin. Bir kambag'al faqir bu yerdan o'tib ketyotib, har yili qishda uyida tomidan chakki o'tib turarkan, mana shu tomda bir parchasi meni uyimda bo'lsa edi deb orzu qilmasin. Endi bu qavm shunday bino qilganlar, albatta shu atrofda yetim yesar, beva bechorani holidan xabar olaylik. Ana o'shinda masjidimiz yarashadi azizlar. Ana o'shinda bu narsalar chiroyli bo'ladi. Lekin hammamiz faqatgina bor mablag'imizni shunga sarflab, shuni bino qilsak, shu savob bo'ladi deyotgan bo'lsak, ammo bu yerda bitta yetim qiynalayotgan bo'lsa, buni savobidan topa olmay qolamiz. Chunki bitta insonning qalbini obod qilishlikda katta savob yo'q. Ana bu narsaga e'tibor berish kerak. Rasulimiz alayhi salom aytganlaridek, kim jannatda meni yelkam yelkasiga tegib turishlikni xohlasa, aytadilarki, men kafilman yetimni boshini silagan odamga jannatda shunday turishlikka deb qo'li bilan ko'rsatdilar. Shunday ekan, siz aziz mehri daryo homiylarimizdan, Alloh imkoniyat bergan boy badavlat kishilarimizdan iltimos qilib aytamizki, qilayotgan hamma ihsoningizga Alloh ajr bersin. Ammo shuni niyat qiling. Alloh bunga ham sizni munosib va musharraf qiladi. Bitta masjidga bitta oyna qilib berdingizmi? Bitta qalbingizga niyat qiling, iltimos, men bitta kambag'alning uyiga ham shuni qilib beraman deng. Bitta masjidga bir so'm berdingizmi? Qalbingizdan o'tkizing. Bir so'm berishga qodir ekanman, yana bitta kambag'al yo yetimga ham shuni beraman. Ana o'sha muvozanatni saqlab qo'yaylik. Chunki keyingi paytda azizlar, masjidlar naqshinkor, minoralar baland, obod bo'lgan bilan yetim, kambag'al xonadonlarda qiyinchilik bo'layotgan bo'lsa, doriga pul topa olmayotgan bo'lsa, farzandini o'qitishga hech narsa imkoniyat qila olmayotgan bo'lsa, ana bu narsa biz uchun og'ir musibat bo'lib qolmasin.